mablag' topish yo'lida boshqa ishlarga ham qo'l urayotganlar yo'q emas. Masalan, navbatdagi lavhamizga gap ketadigan inson qizining sog'lig'ini bahona qilib, giyohvandlik moddalarini sotishga o'tgan. Vaholanki, ushbu shaxsning otasi ham giyohvandlik vositalari savdosi bilan shug'ullanayotgan payt qo'lga olinib, 11 yilga ozodlikdan mahrum etilgandi ilgari. Qizimning tasalliga pul kerakligi uchun majbur bo'ldim. Qizimni davolatish uchun shu ishni qilishga majbur bo'ldim deyotgan Temurovning dadasi ham giyohvandlik moddalarining savdosi bilan shug'ullanib 11 yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Lekin otaning harakatlaridan saboq olmagan 2 nafar o'g'illar ham vaqt o'tib aynan shu jinoyatga takroran qo'l urishdi. Ya'ni to'ng'ich o'g'li Temirov Bahriddin ismli shaxsdan Qashqadaryo viloyatiga yetkazib berish sharti bilan 2000 AQSh dollari evaziga 1 kilogram 400 gram miqdordagi giyohvandlik moddasini oladi. Temirov jinoiy rejani amalga oshirishda ukasidan yordam so'raydi. Ukasiga esa omonatni Qashqadaryo viloyatiga olib borib, biror bir daraxt ga ko'mib qo'yishni aytadi. Ko'milgan joy manzilining lokatsiyasini unga yuborishni ham tayinlaydi. Aytilgan joyga men ko'mib qo'yishim kerak edi, telefoniga lokatsiya tashlashim kerak edi, shuning uchun menga pul berish kerak edi. Lekin giyohvandlik moddasi manzilga yetib bormaydi. Jiyanining sog'ligini o'ylab akasining taklifiga rozi bo'lgan Jahongir Qashqadaryo viloyatiga jo'nab ketayotgan vaqtda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlanadi. Bugun esa aka-ukalar jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Zangiota tuman sud binosiga olib kelingan. O'sha paytni aybim akamdan sizlardan meni kechirishingizni so'rayman. Tergov qamoqxonasida o'zimga kerakli xulosalarni oldim. Kimga qamoqdan bo'lmagan jazoni tayinlashingizni so'rayman va menga qonunda belgilangan jazodan eng yengillarini berishingizni so'rayman. To'kilgan ko'z yosh va aytilgan ta'sirli so'zlar sud hukmini o'zgartira olmaydi. Bir necha oy davomida olib borilgan tergov harakatlar xulosasi hamda sudda berilgan ko'rsatmalarga tayangan holda sudga raislik qiluvchi Zafarbek Sharofov Temurovga 10 yil 6 oy muddatga, ukasi Jahongirga esa 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Motor G'ulomnazirov va Davronbek Zufarov, Hojiakbar Bahodirov, Markaziy studiya.